Bugun men sizlarni o'zim bilan Buxorocha fotiha to'yiga olib boraman. Tayyor bo'lsangizlar, qani ketdik. Biza kelin tomondan birga katta bo'lgan jiyanim yoki opam desam ham bo'ladi. Birinchi bo'lib kuyov tomon raqzanon degan marosimga kelinni uyiga kelishadi. Qisqa qilib kelinga sarpo olib kelishadi va ko'rpachalarni terib ketishadi. Va keyin hamma fotiha to'yiga restoranga keladi. Man polni o'zim syomka qildim, o'shaning uchun kadrlar menda juda ham ko'p va hamma momentlari bor. Hamma mehmonlar to'planib bo'lgandan keyin kelin restoranga kirdi. Va umumiy qilib olganda kelin 4 xil ko'ylak almashtiradi. Va mana sizlarga biroz buxorocha qo'shiqlardan qo'yib beraman. Ungacha kelin o'zini 3-ko'ylagini kiyib chiqdi va Aladdin show gruppasi chiqib o'ynashdi. Shunaqa qilib fotiha to'yi tugadi va kuyov o'zlarini jo'ralari bilan kelinni uyiga kelishadi. Hamma shahar yoki viloyatlarni o'z urf-odatlari bo'ladi, o'shuning uchun bu nima deb hayron qolmanglar. Keyin kuyov bilan kelinni chimildiqqa olib kirishadi va bu yerda ham har xil urf-odatlar bo'ladi. Keyin kuyov chiqib jo'ralariga repoqcha otadi. Qaysi jo'rasi repoqchani ushlasa, o'sha keyingi bo'lib uylanadi. Shunaqa irim bor. Qilib to'yini birinchi qismi ham tugadi.